Hop, 36 ni ko'paytiramiz 48 ga. 3 million 25 ming. 3 million 25 ming. 3 million. Ha. Mana shu. Metr bo'ladi. To'rtta olganmiz mana To'rtta. 48 ni ko'paytiramiz 44 mingga. Ha, bu ham 2 million 100, ha, narxi haliki bo'ladi. 2 million 112 ming. 2 million 100 ming. Necha bo'ladi? Bularni 14 mingda olganmiz. 14 ming so'mdan. Ha, metrini. Metri. Uni Marg'ilonni o'zidan zakaz qilib chaqiltirdik, haligi xomashyo o'zini berib yuborgan. Hop, metrini usta pulidan tashqari o'sha 20 millionga bordi. 20 million. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Akalar, barchalarga alaykum bo'lsin. Bugun inshaalloh mana qo'ramizni, mana shu qo'ramizni chiroyli qilib yoritib, nech pul ketdi, inshaalloh chiroyli qilib ma'lumotlarni Murodjon akamizdan beramiz akalar. Nima manzil, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i akalar. Mana qo'ylarimiz ham inshaalloh kelishni boshladi. Mashalloh. O'ta zo'r. Murodjon aka, hormang. Assalomu alaykum. Keling, Maza yaxshimi? Ishlar Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat. Boshlab oldingizmi? Qulluq bo'lsin qo'ralar. Alloh rahmat. Chiroyli bo'pti. Bizga ham buyurim nasib qilsin akalar inshaalloh. Endi bularni ma'lumotini beringchi, Murodjon aka, chiroyli qilib. Qo'ralarda endi necha pul ketdi? Necha metr? Chiroyli qilib. Necha metr, Murodjon aka bey? Day 6,5 ga 12,5, 12 metr. 6,5 ga 12. 6,5 mintaqasi uzunligi 12 metr. 12 Ana shu metr. halikidan profildan o'sha bitta tushgan 12 metr. 12 metrlikdan bitta tushgan. Ha. Hop, 3 ta 3 ta 3 qator olibdi, profilimiz. Ha, ustun ham o'sha 3 qator. Qator. Ikkala. Voy, mashalloh. 3 qatordan 9 ta ketdi. Endi bu profillar necha puldan oldingiz metrini? Narigi tepasidagi ikkilik. Ikkilik. Ustalar biladi, qalinligi 2 deyiladi. Ha. Uni 48 mingdan olganmiz. 48 mingdan. Ha, Shamsho'y bozordan zakaz qilganmiz. Tanish odam bor edi, o'sha olib kelib. Metrini 48 mingdan. Metri 48 mingdan. Voy, mashalloh. 12 metr akalar bittasi. 3 ta ketibdi, 36 metr. 48 ming so'mdan dedingiz, a? Ay, na telefonda ham olib kelmabdi. Mana hozir chiroyli qilib akalar narxini chiqarib beramiz hozir. Narigi ikkinchi telefonimizni ham olib kelamiz. 100 ming so'mdan akalar 36 metr o'tdi. Hisoblaylikchi, Murodjon aka. Hop, 36 ni ko'paytiramiz 48 ga. 3 million 25 ming. 3 million 25 ming. 3 million. Ha. Mana shu profilni o'ziga ketibdi akalar tepasiga. Bu usullari qachi? Ustollari 44 mingdan olganmiz, 1.7lik. 1.7lik. Ha, undan ham 4 ta olingan bundan. Bundan 4 ta. Necha necha metr bu hozir bittasida? Ha, oldi 3,5 metr, orqasi 3 metr. 3 metr. 290. 290. Bo'ldi. Necha metr oladi endi shunda? Bitta necha metr olgansiz? 48 metr bo'ladi. 4 ta olganmiz mana To'rtta. 48 ni ko'paytiramiz 44 mingga. Ha, bu ham 2 million 100, ha, narxi haliki bo'ladi. 2 million 112 ming. 2 million 100 ming. Ha, ha, ha. Tushunarli. Bunalari-chi, bulari? Bularni 14 mingdan olganmiz. 14 ming so'mdan. Ha, metrini. Metri. Necha metr ketdi hozir mana shu yerga? 220 metr olganmiz, bu joyda bitta ortiq qoldi. Bitta ortib qoldi, 220 metr. Ha, bitta oshir ortiq. Uni ham bir hisoblab qo'yaylikchi. 14 ming dedingizmi? 14 mingda 200 metr bo'ladi ham, 2 million 800 ming bo'ladi. 2 million 800 ming. Ha. 200 metr dedingiz, ha? Gap yo'q. O'g'rini Marg'ilonni o'zidan zakaz qilib chaqiltirdik, haligi xomashyo o'zini berib yuborgan. Hop, metrini hop 100 mingdan tanish bolalar bor edi, 100 mingdan qilib berdi, 100 jo'natib ming. berdi. Dastavkasi pulini berdik. Mana akalar, shirg'oyliklaridan men haqiqiy o'xir ham. Necha metr ketdi o'xir bu yerga hozir? 6 metr aytgandim, bunini ko'ring, bu yarim metr, yarim metr ko'p ham berib yuborgan. Ha, desa bu senga bo'lsin dedi. Yaxshi dedim. Ulab berishdi. Chiroyli qilib unaqa. Mana endi Buni ulab o'zimiz qo'yishmabdi. uladik o'zi. O'zi aslida mana bu yerdan uzib bir-biriga ulanadi. Mana shu 50 santimetr ham pullikda o'sha. Ha, o'zlari o'zlari uladilar ham. Ha, buni o'zimiz uladik. Bu ikkalayamni yopib berib yuborgan. Ha, ha. E, gap yo'q. Zo'r olibdi lekin. Akalar mana. Bu tomonda krallarimiz ham bor. Krallar ham tushirilgan. Tepadan montaj qilib kelib turib, hali qiynalinmaydi. Suvda shuni sug'oraveradi. Kelgan mehmonlarga har xil odam keladi, qo'lini yuvib. Qo'lini yuvib rosa akalar. Shipir nechta ketdi shipir? Shipir 48 ta ketdi. 48 ta? Ha. 48 ta. To'rt qator mintaqasi 12 qator. Ha. Strapinlar ham, ha, strapinlar ham. 100 mingdan 95 mingdan olingan strapin. Ha, ha, ha. Qo'liq 4 ga 11. Вообще necha pul ketdi mana shu yerga rasxod butun bitishiga? 20 million ketdi. Biz o'zimiz ustamiz, men o'zim ustaman, o'zim qildim. Usta pulidan tashqari o'sha 20 millionga bordi. 20 millionga bordi. Ha, endi uni ichida mana betonlari bor, bayda zasipkasi bor, 5 mashina, 6 mashina manda to'ktirilgan. O'sha mash holatga kelishi 20 million ketdi. 2 million deylik bo'pti mana 2 ming 2 ming 2 million deyman 2 mingga. Yo'q, 2 ming dollar. 4 millionga menda qo'rani chiqmaysiz usta qilib bermaydi. Men o'zim 10 millionga qilib beraman mayna qo'rani. Kelinglar. Alloh. Husan aka va. Biroq qo'ylarni ham bir aytib o'tamiz narxlarini. Ham bor opa. Ha, oldim qo'ralarni narxini pichib olaveringlar keyin. Qo'ylarni Qo'ylar narxini ham aytiladi. Gap yo'q. Qo'ylarga ham o'tamiz. Qo'ylar ham aytiladi akalar. Lekin haqiqiy chiroyli qo'ralar. Chiroylilari kelgan. 20 million ketibdi. 20 million. Yaxshi lekin. Profillar qiladi oldingiz endi Murodjon aka. Hammasini o'sha Shamshuboyda bitta Muhammad degan bola bor, o'sha boladan. Ha. Hali nomerlari ham bor ha. Hamma ha nomeri bor, o'zi dastlab jo'natib yuboradi-da. Akamiz mana shu aka siz o'zingiz nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 90 008 93 008 30 38 30 30 35. 30 35. Akalar telefon qilsalaring agar mabododa kerak bo'ladigan bo'lsalar, shulardan shu nomerni so'rasangiz, chiroyli qilib profillari hamma yoq yetkazib berishar ekan. O'zimizni qishlog'imizda ham bor ammo o'zimizni O'zimiz- qishlog'imizda ham ikkita uchta katta o'zmaylar bor. Endi biz o'zimiz tanishlik uchun borib telefon qildik, jo'natib yubordi. O'zimizda olsa ham o'zi mana shu pul ketib qoladi. Ha, ha. Biz o'zimizni qishloqda ham bor, mana bu. Bahor magazinning arkasida bor. Zafar akamni o'zmagi. Zafar akam Zafar bor, akam bor. Bahodir akam bor, yangi ochildi yana bag'i. Bu tomonda minor bor akalar. To'rtta o'zmak bor. Katta-katta o'zmaklardan kelsalaring. Namangan, ha. Hammasini topasiz. Inshaalloh. Odamni joni ham bor inshaalloh. Sanaga. Alloh rozi bo'lsin akalar. Bittadan chiroyli qilib laykni bosib, chiroyli qilib mehnatlariga qo'llab-quvvatlab, yoqqan bo'lsa layk bosib, chiroyli fikrlaringni bildirib qo'yinglar akalar. Inshaalloh yaxshi bo'ptilar 20 million ketdi dedilar. Yaxshi ketibdi lekin. Unaqa qimmat ham emas. Haligi bundan oldingi videoyimizda bundan oldingi emas u. Mana shu bir qo'ra qurish qildik, 5000 ketdi dedilar. Endi ey katta edi, 26 metrmi, necha pul, necha metr, 25 metrmi shunaqa edi. Bay 12 metrga uzunligi, eni 6 metr, 6,5 metr akalar.